Mana va nihoyat mavsumning so'nggi kuni finalga ham yetib keldik. Bugungi manzilimiz Toshkent shahrida 10 yildan oshiq vaqt o'quvchilarga dars bergan va hozirda farzand tarbiyasi bilan band bo'lgan Madinaxon bilan yaqindan tanishamiz. Ismim Madina, 34 yoshdaman. Oilaliman, 2 nafar farzandim bor. Boshlang'ich sinf o'qituvchisi sohasida ishlaganman. Va hozir bola tarbiyasida uy bekasiman. Qiziqishlarim kompyuter sohasida chuqur o'rganish, shu sohani yetuk mutaxassisi bo'lish. Hozirda Milliy tadqiqot universitetida sirtqi yo'nalishda 2-chi mutaxassislikda tahsil olyapman. Ko'rsatuvga chaqirishganda xursand bo'ldim va o'zimni pazandalik sohasida sinab ko'rmoqchiman. Uyda farzandlarim uchun shirin-shirin taomlar pishirib turaman, lekin yangilarni o'rganish zarar qilmaydi. Ko'rsatuvda albatta g'alaba qozonish niyatim bor. Assalomu alaykum. Bugun final. Biz mana shu finalda qizlarimizni chiroyli mehmondorchiligini o'tkazamiz. 200 ming so'm pulga 15 daqiqada kerakli masalliqlarni olib chiqamiz. Men o'zimga o'zim omad tilayman. Ketdik. Baqlajon ichbildan. Baqlajon 5000 deysiz. 5000. Shunisini tortib bering. Sal kelishtirib, chiroyli qilib, opa. 3000 bering. Sizlarni boshlamas kerakmi? Kerak. Qarang, salat bargini svejiy yangisidan bering, chunki suvda uyga borguncha so'lib qolmasin. Bitta yetadi. Nech puldan bu? 3000. Bilanmi? Kelgan bundan berasiz. Bolgarskiydan 1 dona bo'ladi. Ha, 1 dona. Yo'q, ko'chki kerak emas. 5000. O'chi 10000 bor. Ye bitta kichkina chesnok qiling. Chesnok soling, ha? Bo'ladi. Nech pul bo'ldi? 12000. Sal kelishtiring, 12000. Boshqa zelin ishlatmaysizmi? Boshqa zelin ishlatmayman. Rahmat. Sizmisiz bo'tdi? Keling, bo'la qo'ying tezroq. Nech puldan? 6000. Kelishtirib berasiz, ha? Nech pul bo'ldi? 2000 bering. Bitta kartochka soling. Xo'p, bo'lsin 2000. Qarang, chiroyli bo'lsin bitta dona kichik. Mana mamamish. Nech pul bo'ldi? 2000 bering, 3000 bo'ldi, xo'p. Nech pul pomidorlar? 7000. Kelishtirib berasiz, ha? Ro'zvinob. Assalomu alaykum. Qarang, mana. Tortib bering shuni. Ko'rmaysiz bu ko'rmaysiz. Qarang, menga malinadan bering. 10000 bersam bo'ladimi? 10000 kichkinasini olaman. Sal kelishtiring, xo'p. 10000. Yog' nech pul? 22000. Yog'langan pul. Bunda arzonlari bormi? Arzoni bormi? Men kam beraman. Kam bera olmaysizmi? 20 ga bera olmaysizmi? Mayli, bera qoling bo'lmasa. 2 so'm bering. 2. Bananlar nech puldan? 18. Sal kelishtirib berasiz, ha? Ikkita kattasidan tortib bering. Mana mana shu ikkita kattasini tortib bering. Faqat tezroq, vaqt ketyapti-da. 8000, 8000. Xo'p. Sizlarda sir bormi? Mana shu. Qarang. Bo'ladi, bo'ladi. Menga 200 gram bering. Nech pul? Sut bormi? Foyzi bor. Bering. Un bor ekan, ha? Unni kilolisi bormi? Xo'p, nech pul bo'ldi? 8000, 9000. Kelishtirib bering. 25000 bering. 27 bering. Yana nimalar olishingiz kerak? Tovuq filesi, hamda mol qiyma go'shti, mol charvi yog'i. Menga farsh bering, nech puldan kilosi? 80 ming. Menga farsh kerak. 300 gram farsh kerak. 300 gram? Svejiy, ha? Kelishtirib berasiz, ha? Mol yog'i olmoqchi edingiz, mana bor ekan, oling. Menga mol yog'i kerak, mana bor ekan. Keltirganmi? Ha. Shuni yarmini kesing. Nimaga 7000 so'm bu arzon ko'zi? Arzon ko'zi. Tovuq filesi kerak, yumshoq joydan. Bu yerda yo'q, yo bormi? Endi qo'yib olamiz. Qani, bormi? Ko'rsatib yuboring, svejiy kerak menga. Voy, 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 havoni issiqligini qarang. Hali ro'yxatingiz uzunmi? Tuxum qoldi, un qoldi. Menga 3 ta tuxum berib yuborasiz.
Mana mana shu 1100 so'mlik tuxumingizdan 3 dona berib yuboraz. Mayonez ham borasizmi? Mayonez kichkinasi limonlisi kerak. Yo, menga kichkinasi kerak. Faqat tezlashinglar. Vaqtimiz juda ham kam qoldi. Zugushoni maloko ham bormi? Lavash xamri yo'q ha menimcha sizlarda. Un berib yuboringlar tezda 400 gram. Yo, 400 gram un. Oppoq unda. Tezlashinglar. Kelishtirib beringlar sal. Hop, tuxum berdingizmi 3 dona? Tuxum berdim. 3 dona. İçinde ne pul bo'ladi? 20 shu. Ne pul qilib berasiz? 300 bo'ladi, 20 shu bering. 20 bering. Yo'q. Mana tushimdagi tengisi ham qo'yiladi. 5000 ga berib yuboring. 5000. Keling, qarang, ikki marta narsa olganman sizdan. Hop. Mana bu nechta pul? 80. Faqatmi? Mana. 15 bo'ladi. Bo'ldi, rahmat. Sizda yer yong'oq bormi? Chaqilganmi? Chaqilgani. Shundan bering ozgina. Qarang. Shu. Bering. Boshqachasi yo'q-a? Yo'q, ko'p beryapsiz. To'ping. Soling-da. Necha pul chiqarding? Faqat tezroq. Shuni 5000 ga berasizmi? Mana bozorligimni qilib bo'ldim. 17 daqiqada qo'limda 41 ming so'm pul qoldi. Hozir mehmonlarimizni borib chiroyli qilib mehmon qilamiz. Mayonez uyda borligi uchun mayonez olmadim. Ketdik. Mana bozorligimizni qilib kelib oldik. Endi ovqatlarimizni boshlasak ham bo'ladi. Hozir biz birinchi bo'lib qovurdoq chuchvarani xamirini qilib olamiz. Boshladik. Buning uchun bizga idish kerak bo'ladi, un kerak hamda mol yog'i kerak bo'ladi, eritib olamiz. Tuz hamda suv kerak bo'ladi. Oddigina xamir qilamiz. Bugungi tanlagan hamma ovqatlarimiz, taomlarimiz mehmondorchilikka mos deb o'ylayman. Yozni issiq kunlarda muzdek muzqaymoqlarimiz hamda salatimiz ham yozgi taomlarimiz ham shu mana bu yosh qizlarimizga munosib degi uchun shu taomlarni tanlaganman. Bu taomni o'zingiz tez-tez tayyorlab turasizmi deyman? Tez-tez qilib turaman, ayniqsa roza oylarida ko'proq qilib turaman. Ovqatlarni qilishni juda ham yaxshi ko'raman va mehr bilan qilaman. Xamirimiz qattiqroq bo'lsa kasr kusur bo'lib chiqadi. Yumshoqqina bo'lib ham og'izda eriydigan bo'lib chiqadi. Boshida sal qattiqroq bo'ladi, keyin sekin-sekin xamir yumshab beradi. Agar bu yumshoq bo'lib qolsa, kasr kusur bo'lib chiqmaydi. Ana endi xamirimizni tayyorlab oldik, tindirishga qo'yamiz. Ana endi piyozimizni maydalab to'rg'ab olamiz. Chuvarani qovurda chuvarani ichiga nachilkas. Ana endi to'rg'ab olgan piyozlarimizni farsh bilan birga qo'shib, chiroyli qilib, yumshoqqina qilib qovurib olamiz. Birinchi bo'lib sovuradigan qizdirib, yog'imizni quyamiz. Qizigan yog'imizga birinchi bo'lib piyoz solamiz. Va qiymamizni solamiz. Xamirimiz tinib turguncha vaqtdan foydalanamiz hamda tovuq go'shtimizni maydalab turamiz. Tovuq go'shtini qaysi taomingiz uchun ishlatasiz? Bu bizga asosiy taom uchun kerak, vaqtdan unumli foydalanamiz. Taomingiz issiq mamlakat, Meksikan cheda. Asosiy taomimiz Meksika taomlaridan bo'lib, taco deb nomlanadi. Hammaga manzur kelishiga ishonasizmi?
ishonaman deya olmayman. Xudo xolisa yoqadigan qilib tayyorlayman. Uzr, rasa suzildim. Yumshoqini chiroyli pishishlari uchun dimlab qo'yamiz. Olovni pastroq qilib, mana endi yana tovuğimizni maydalaymiz. Hamma tovuq go'shimizni shu tarzda to'g'rab olamiz. Tovuq go'shimizni maydalab oldik. Shirin, mazzali chiqishi uchun ozgina tabga ko'ra tuz hamda perepurava va ozgina mayonez solib olib qo'yamiz. Mana sovib oldim. Mana aralashtirib bir chetga olib qo'yamiz. Pomidor ozgina sochniroq chiqsin, bunga savoray edim. Sola qoling, faqat nima ish bajarayotganingizdan xabardor qilib turing-da. Qizib turgan yog'da tugilgan chuchvaralarimizni qovurib olamiz. Mana qovurdoq chuchvaramizni ham pishirib oldik. Mana endi salatimizni boshlaymiz. Salatimiz baqlajondan tayyorlanadi. Baqlajonimiz tozalab, chiroyli qilib archib olamiz. Baqlajonlarimizni birinchi bo'lib unga botirib olamiz. Unni qoqib, tuxumga botiramiz va talqonga ham botirib olamiz. Tavamizni qizdirib o'simlik yog'idan quyamiz. Mana tayyorlab olgan baqlajonlarimizni yog'da, qizib turgan yog'da pishirib olamiz. Baqlajonlarimiz pishguncha vaqtdan unumli foydalanib, asosiy taomimizni boshlab turamiz. Ketdik. Qozonni gazga qo'yib, qizdirib, yog quyib olamiz. Va piyozimizni maydalab to'g'rab olamiz. Qizil bolgariskimizni ham maydalab to'g'rab olamiz. Sut hamda xalatinikni tayyorlab qo'ygan tovuq filemizni qovurib olamiz birgalikda. Ungacha lavashimizni xamiridan aylanalar kesib turamiz.
Endi qizib turgan yog'imizga birin-ketdan birinchi piyozdan boshlaymiz. Qovurib olamiz. To'g'li qiymamizga 1 stakan sut ham qo'shib yoramiz. Va dimlab qo'yamiz. Ana endi salatimizni yakunlab qo'yamiz. Salatimizga ichiga mayonez hamda chesnoyni aralashtirib olamiz. Va bunga surib olib pomidor solamiz. Va salat bargimizni qo'yib o'raymiz. Salat bargini o'rniga ukrop qilsanglar ham bo'ladi. Mana baqlajonli salatimizni ham tayyor qilib oldik. Mehmonlarimiz kelishgandan keyin oldilariga tortib qilaman. Ana endi marojnili desertimizni tayyorlab olamiz. Bularga banan, malina, pechini hamda yer yong'oq, olma quyiltirilgan sut ketadi. Boshladik. Oho, ko'rinishi ishtahani ochyapti-ku. Xudo xolasa ko'rasizlar. Mana muzqaymoqlarimiz tayyor. Buni endi muzlatkichga solib qo'yamiz. Deyarli hamma ovqatlarimiz tayyor. Asosiy taomimizni esa mehmonlar kelganda davom ettiramiz. Assalomu alaykum qadr baland qadrdonlar. Assalomu alaykum azizlar. Assalomu alaykum sevimli kanalning sevimli muxlislari. Va'daga muvofiq mana biz qizlar bilan yig'ilishib qayerdasiz? Madish, ya'ni ki Madinaxonni, Madinaxonni yo'qlab keldik mehmonga. Madinaxon bugun mezbon sifatida bizni qarshi olyaptilar. Qizlajonlar yaxshi yetib keldinglarmi? Rahmat, o'z yaxshi bo'ldi. O'z charchamadingizmi? Yo'q. Sizlarga qiynalmasdan. Sababi bor so'rashayotgani, chunki hozir aynan tasvirga olish jarayonlaridan yetib keldim. Biram issiq, biram mazza. Mayli, issiqni ham o'zgashdi bor. Madinaxon, kela qoling endi. Assalomu alaykum, xush kelibsizlar. Rahmat. Va alaykum assalom. Charchamadingiz? Suvsiz. Charchamadim. Sizlarni ko'rganimdan juda ham xursandman. Voy toba, yuqumli kasallik bor ekan ha. Kecha shir o'qishga tushdilar-ya. Bizga nabaxor, mana bu yog'im qofiyani qofiyaga kelishtirib, hozir kuylayveradilar. Rahmat, yaxshi keldik. Xush vaqt bo'ling. O'zingiz charchab qolmabsizmi? Yo'q, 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 yo'q. Juda chiroyli muomala bilan mana bizni kutib oldilar. Xo'sh, sizga 200 ming so'm mablag' ajratilgandi va bozor uchun 15 daqiqa vaqt berilgandi. Nima bo'ldi? 17 minutda bozorligimmi? Qilib oldim va 41 ming so'm oshirib qoldim. O'h! Marno gapiring. Gapiring, bo'lishi mumkin emas. Bo'lishi mumkin. Hayratdamiz. Yo'q, hayratdamiz, yoki bo'lishi mumkin emas. Bo'lishi mumkin. Ha, shunaqa deb turing-da, hozir tortishni boshlaymiz endi. Siz ketgan payt. Mumkinlar bugun ham. Qaysilar ajralib qolibsizlarmi? Gapiring. Juda yaxshi. Pul qani qilgan? Pul turibdi. Olib qo'ydingizmi? Olib qo'ydim. Oshxonada nima bo'ldi? Vaqtimiz masalasi. Vaqtimiz masalasi. Eshitdik, mazza qilibsiz. Hovlida, toza havoda taomlarni tayyorlabsiz. Juda ham yaxshi o'tdi. Hech qanaqa qiyinchilik bo'lmadi. 2 soatda hammasini pishirib oldim. Rasmiga qiyinchilik bo'lmadi. Chunki keladigan mehmonlar yaxshi edi-da. Albatta, albatta. Bular juda ham yaxshi ko'raman. Shuning uchun sevib, mehr bilan qildim. Sevib, qizlar, e'tibor qilinglar. Ha, bugun biz mehr, muhabbat, sevgi haqida suhbatlashamiz, so'zlashamiz. Biz suhbatlashamiz, bir-birimizni qanchalik qadrlashimizni aytib o'tamiz. Mavzu ham topildi bir pasda.
Juda yaxshi. Biz birgalikda. Siz bilan albatta. Demakki, birinchisiga bizda salat. Salatga nima hozirladingiz? Salatga baqlajondan tayyorlangan chiroyli bir salatimizda. Salatimiz hozir yeb ko'ramiz, nomini topib olamiz, hech qisi yo'q. Sizga ruxsat, choyni o'zimiz quyib olamiz. Layloyu, mana. Choylarni quyib uzatdik. Bu yerda Madinaxon tayyorla, salatlarni hozirlab dasturxonga tortib qilsam maylimi deb turibdilar. Albatta mayli. Nimaga mayli emas? Biz aynan o'sha uchun kelganmiz-ku. Ha, yashang Feruz. Yaxshi o'tiribsizlarmi? Rahmat. O'zim tortdim. Salatimizning nomi? O'rama, baqlajonli o'rama salat. Baqlajonli o'rama salat. Qizlajonlar, bizga yoqimli ishtaha. Sizga ham rahmat. Rahmat. Va biz Madinaxonga ruxsat beramiz, chunki ikkinchi retseptimiz bo'yicha issiq yegulikka hozirlik ko'rishlari kerak bo'ladi. Rahmat. Yoqimli ishtaha. Rahmat. Olinglar. Shirin chiqdi salatlari. Juda ham mazali. Yoningizda o'tirib, qo'rqayapman. Qo'rqayapman, hayajonlanyapman. Qanaqa bo'lar ekan deyotgandilar. Hayajonlari uvib ham ketmagan. Qarsh qurs bo'lib turibdi. Hech yomonlamayapsiz, qarang, baribir ham shu yollarni olib o'tiribdilar. Maqtash bilan ovoralar. Mana shunaqa deydi. Yoqqa bo'qib qolmagan. Bir xilda baqlajonlarni qo'rsangiz, yog'ga bo'qib qoladi. Unaqa bo'lmagan bu. Salat yoqdi, lekin hamma uyda qiladigan, hamma biladigan salat qilganlar, lekin mazasi yaxshi chiqqan, yoqdi menga. Salat juda ham yoqdi, chunki men oldinlari bunaqa o'rama salatni faqatgina yog'li variantini ko'rganman, a bu ustida qotirilgan non bilan qilingan ekan, juda ham shirin va mazali, men uchun yangilik salat bo'ldi. Salat menga yoqdi, og'zi eriyilgan bo'pti, mazalari ham yaxshi. Salatlari. Endi buni ochiqcha aytadigan bo'lsak, bu xonaga kirgandan keyin bor fikrimizni aytishimiz shart. Qonun qoida shuni taqozo qiladi. Salatlar toifasiga kirmaydi. Bu gazak, ruschasiga qilib aytadigan bo'lsak, zakuska. Mazasiga gap yo'q. Baqlajonlar yog'da uvib qolmagan, qitir-qitir bo'lib, panirovkalari ham zo'r bo'lib, zo'r pishirib berganlar, yetkazib bera olganlar. Lekin bu narsani men salat o'rniga o'tkazmayman. Salatim ko'rinishlari o'zimga yoqdi, lekin tatib ko'rmadim. Tatib ko'rish uchun qolmadi, yeb qo'yishdi. Menimcha hammaga yoqdi, deb o'ylayman. Baqlajonli o'rama salati qizlarni hammasiga yoqdi, hammamizga yoqdi desam to'g'riroq bo'ladi. Juda ham mazali chiqibdi. Men yana bitta ob yeb oldim. Chaqqon qiz. Biz ko'rmadik, sotib qo'ydilar o'zlarini. Mutamaga mazali chiqibdi deb yeb qo'ying. Juda yaxshi. Rostdan zo'r chiqibdi, yoqdi. Ana, qizlarimiz o'z fikrlarini aytib o'tishdi. Bu Madinaxon hech narsani bilmayman deb bilmas ekanlar rostdan ham. Qarang. Umuman bilmas ekanlar. O'shancha mazali chiqdimi? Ana endi bizda issiq yegulik tayyor. Marhamat. Milliy taomlarga murojaat qilibsiz-da bu yog'iga. Qovurma chuchvara. O'zingiz tugdingizmi? Albatta. Aytmadingiz, qo'llarimni o'ynatib demadingiz Navbahorga o'xshab. Qovurma chuchvara. Qo'llarini o'ynatib tugibdilar. Mehr bilan pishiribdilar. Sevgi bilan tortiq qildilar. Ana endi biz muhabbat bilan Madinaxonga ruxsat beramiz. Oshxonaga yo'l oladilar-yu, asosiy taomga hozirlik ko'radilar. Qizlajonlarga esa biz yoqimli ishtaha aytamiz. Yoqimli ishtaha. Rahmat. Charchamang. Xo'p.
chuchvarani ham xamirlari zo'r bo'lgan, chuchvara yoqdi. Ichidagi go'shtlari, xamiri rossa yumshoq bo'pti i unaqa jonga tegadigan emasdi, yegan sari zengis keladigan chuchvara bo'lgan. Chuchvara ham yaxshi, qattiq bo'lib qolmagan, qisir-qisir yaxshi. Menga yoqdi. Qo'rma chuchvaralarni men oldinlar faqat kota variantini ko'rganman. Keyin ichi to'lib piyoz variantini ko'rganman. Hozir juda ham shirin, qiymali, keyin menimcha pomidor ham qo'shgan biladiman, juda ham sochni bo'lib pishgan ichi. Tortirilish anaqasi ham yoqdi, chunki juda ham chiroyli, akkuratni kichkina chuchvaralar bo'pti. Yoqdi menga ta'mi ham, ko'rinishi ham. Chuchvaralariga gap yo'q. Mayda-mayda tugilgan, xamirlari to'kilib turibdi, og'zingizda eriydi. Bunaqa qovurma chuchvara yemaganman, qo'llari dard ko'rmasin, juda ham yoqdi. Chuchvaralar juda ham mazali chiqdi, xamirlari kasir-kusir bo'lib, o'zimga juda ham ma'qul keldi. Qovurma chuchvaralarini shunaqa tayyorlabdilarki, yeb bo'lganimizdan keyin qizlarimiz o'z fikrlarini aytib, yog'iga suhbatimiz qizigandan qizidi. Madinaxon esa asosiy taomim ham tayyor, tortib qilsam maylimi deb turibdilar. Albatta, mayli, nimaga yo'dir ekanmiz. Marhamat. Ajoyib bu g'aroyib. Bu taomimizning nomi Meksika taomlaridan bo'lib, taco deb nomlanadi. Taco. Yana ruxsat berishimiz kerak Madinaxonga, chunki oldinda shirinligimiz hozirlab turishlari kerak bo'ladi. Sizga ruxsat. Ana undan keyin yonimizdan joy egallaysiz. Yoqimli ishtaha. Rahmat. Ko'rinishlariga gap yo'q. Uyida gullar ham bor ekan. Mana bunaqa daraxtchalar, pomidorkalardan bunaqa ko'rinishda qushchalar, oq qushchalar va lavashki sirlar. Taomning tortilishi, dekoratsiyasi o'zgacha, juda ham chiroyli, salatlari o'z bilan. Ozgina sho'rligini hisobga olmasa, sirlar erib, suvlari oqib, juda ham mazali bo'lib, anaqasi bo'lib turibdi. Salatlari o'zi bilan deyapsiz-ku, bodringlari aytasiz, suvmish-a? Tuz sepilmaganda, ikkalasini birga iste'mol qilganda menimcha o'sha tuzlari bir-biriga hamohang mutanosib bo'lib ketishi uchun. Bu tomoni ham bo'lsa kerak. Hammadan ham mana bu dekoratsiyasi yo'q. Zo'rqib qoldi. Asosiy taomlarini chiroyli qilib tortdilar, lekin menga sho'rlik qildi. Ya ana qimi yeyish uni dedim, uzi ikkinchi kusok men tushlamadim sho'rligidan. Uzr so'rayman Madinadan bu gaplarim uchun. Lekin to'g'risini aytish kerak, bu reality show. Asosiy taom sal sho'r bo'lib qopdi-yu, lekin men yoqdi. Yasatishlari chiroyli chunki. Asosiy taom ozgina sho'r bo'lib qopdi. Keyin menimcha yog'i ko'pmi yo pomidor erib ketganmi tushunmadim. Lekin men yasatilishini juda ham o'rganib o'tirdim. Ovqatga uncha ham bermasam shu yasatilishini, ayniqsa bodringni ichiga anaqalar dekorlar qilibdilar, juda ham zo'r. Menga yoqdi, yasatilishi menga juda ham yoqdi. Keyin asosiy taom o'zi yoqdi, faqat ozgina sho'r bo'lib qoldi. Asosiy taomlari tortilishlari juda ham yaxshi, maromiga yetgan, dekoratsiyalari zo'r, faqat tuzi sho'r bo'lib qolgan. Lekin shunga qaramasdan bittasini yedim, xafa bo'lmasliklari uchun. Lekin sal tuzlari, balki bu sir hisobiga bo'lishi ham mumkin. Sirlari shu naqa sirim sho'r bo'lgan bo'lsa, yana ham sho'r qilib qo'ygan bo'lishi mumkin. Asosiy taomimizda tuzlarini bir marta emas, uch martadan ko'rib, yonimdagilardan iltimos qilib, ularga ham shu tuzni bilib berishlarini iltimos qiluvdim. Pishlog'imizda adashib qoldik, sho'rroq pishloqligi uchun sal sho'r bo'lib qopti. Mazasi juda ham yaxshi, yumshoqqina. Madina opa, o'zingizga o'xshab nejni hamma narsa rozi. Sizga ekan. Layla aja, bugun maqtovlarni yog'dirib tashayaptimi? Chunki o'zlariga o'xshab nejni chiqdi hamma narsa o'zingizga ekan. Va oxirgisi o'zlariga.
Yoqimli ishtaha, yoqimli tanovul qizlar, marhamat. Shirinligimiz, ya'ni kim desertimiz? Bu shirinligimiz mevali marojni. Olinglar. Ayni muddao qizlar, olinglar. Shirinligi ham endi oddiy marojniy bo'lib qolgan. Bitta shu shanti kremini qo'ydim deganlari bo'lmasa, desertlari ham muzdekkina issiqda keluvdik. Yaxshi, bu ham muzdekkina bo'ldi. Yoqdi, menga o'xshab kokteylga o'xshatib qo'yibdilar. Men o'z shirinliklarni juda ham yaxshi ko'raman. Shirinlik juda ham zo'r. Menga yoqdi. Desertlari bularda ham milkshake kokteyli bo'lgan. Ustiga shanti tayyor kremlaridan foydalanibdilar. Hatto ki ko'rsatuv jarayonida shantini qandoq qilib, yana ham yaxshi mazza qilish uchun o'zlariga ham aytdim. Lekin buni ham men desert o'rniga o'tkazmayman. Ichimlik muzdek holatida muzxonada ushab olib kirdilar. Yozgi kunida eng ayni muddao. Keyin yong'oqlari ham ko'proq bo'lib qolgan. Mevali muzqaymog'imiz muzdek, men bu issiq kunlarda juda ham insonga yoqimli tuyuladi. Menga bu ham yoqdi. Tayyorlanishi ham oson va qulay. Sizlar ham tayyorlab ko'ringlar. Issiqqa bu desertimiz ayni muddao bo'ldi. Zo'r bo'pti. 10 ballik sistemada 8 ball qo'ydim. Ovqat sho'r bo'lgani uchun, shirinliklari oddiy bo'lgani uchun nimaga men navbahorga ko'proq ball qo'ydim? Navbahor hali bu narsada o'piti yo'q unchalik. O'shanga u qizga men sal yengillik berdim o'zim tarafimdan, lekin Madina uje ko'proq narsa ko'rgan hayotda, katta farzandlari bor. O'shaning uchun men bularga minus qila olmadim, shunga 8 ball qo'ydim. 10 ballik sistemada qo'yimi? Aytdilar-da, sirri noto'g'ri berishibdi, o'shaning uchun dedilar. Uni ularni aybi emas, chunki magazinchining aybi bo'lgani uchun 10 qo'yaman. Bo'lmasa 9 qo'yardim agar ularni aybi bo'lganda. O'shaning uchun 10 qo'ydim. 10 ballik sistemada men hammasiga 10 qo'yaman. Ayniqsa yasatilish iddit borasida men boyam aytib o'tdim. O'zlari juda ham samimiy ayol bo'lganlari uchun bugun olib kirilgan narsalar ham did bilan qilingan, did bilan yasatilgan. Hattoki o'sha salat barglariga qo'yilgan bodringlar ham ochib ketgan. Bo'lmasa salat bargi ham yashil, bodringi ham yashil, lekin uni shunaqa chiroyli qilib qo'yganlar, bir-birini shunday yopib ketib qoldi. Zo'r. 10 ballik sistemada ularga 8 ball qo'yaman. Aybi taomlari sho'r, salatlari gazak, salat emas, desertlari desert emas, ichimlik. Men bugun o'zimga sho'rligini hisobga olmaganimda taomimni asosiy ovqatimni 10 ball qo'ygan bo'lardim. Azizlar, sevimli kanalidan uzoqlashmang, chunki bizda 17 mavsum bugun final qismi. Olov pazanda loyihasi. Hozir aynan bu mavsumda kim olov pazanda bo'ldi? Birgalikda bilib olamiz. Albatta bu siz uchun ham juda qiziq bo'lsa kerak. Shunday ekan, birozdan keyin yana diydor ko'rishamiz. Yoz o'tmoqda soz deganlarday, olov pazanda loyihasining 17 mavsumi ham juda ham bir boshqacha tarzda o'tdi. Qayerda san chirchiq deb rosa chirchiqqa qatnadik-da. Va nihoyat bugun Toshkentdamiz. Madinaxona xonadonlarida va bugun bizda final. Aynan 17 mavsum olov pazanda loyihasi, olov pazandasi bizda aniqlandi. Biz kim ekanligini bilib oldik. Hattoki juda ham bir zukko bo'lgan kuzatuvchilarimiz ham ballarni bizdan ham tezroq hisoblagan holatda bilib olishgan bo'lishi mumkin. Faqat kim olov pazanda bo'lganligi ishtirokchilarimiz uchun noma'lum. Buni siz bilasiz, biz bilamiz, nima qilamiz? Aytmay qo'ya qolamizmi? Bugun meni ustozim Feruza yutadi deb o'ylayman, chunki ular bu narsada ancha yildan beri o'zini sinaganlar. Endi yana bilmadim, balki men ham yutishim mumkin, boshqa qizlar ham yutishi mumkin, chunki bizda bu baldan xabarimiz yo'q hech kimmi. Lekin men kim yutsa ham omad tilayman. Xafa bo'lmayman yutmaganimdan. Men bu narsaga tayyor bo'lib kelganman. Gap yutuqda emas. Meni shu ko'rsatuvda ishtirok etganim menga eng birinchi o'rinda, men bu передачаga tushib qolganimdan o'zim anaqadaman. Hayratdaman deydimi? Hayron bo'lib yuribman. O'zim ishonmayapman qatnashayotganimda. Hammasi zo'r, gap yo'q. Rahmat. Bu ko'rsatuvda hamma g'olib deb o'ylayman, lekin Ferza ham yutadilar deb o'ylayman, chunki ularni to'lari hali oldimizda turibdi mazasi.
Lekin Barno opamam yutadi deb o'ylayman. Nimaga deganingizda Barno opamam noodatiy yondashdilar-da. Juda ham chiroyli yondashishdi ekanligi. Men ularni yutadi deb o'ylayman. U yutadi, bu yutadi deb aniq eta olmayman. Sababi bu omad. Bu yerda mutaxassisam bir xil ishtirok etdi va yangi yosh qizchamiz ham, tajribasi yo'qroq qizchamiz ham ishtirok etdilar. Hamma o'zini mahoratidan kelib chiqib, bu unvonga eng munosib sazovor inson yutsin, loyiq deb topilsin. Bu haqqoniy o'yin, men bundan hech ham shubham yo'q. Bugungi ko'rsatuvimizda menimcha Feruza opa yutsalar kerak. Men Feruza opani kunlarda ishtirok eta olmaganman, lekin ular mohir pazandaliklarni eshitdim. Nima bo'lishi mumkin, to'g'rimi? Mumkin. Rozimisizlar? Xullas. Bildik kimligini. Faqat aytilmaydigan bo'ldi ishtirokchilarimizni o'zlarining roziligi bilan. Rozimisizlar? Biz yuridan sizvamiz. Ishonasiz. Yo, ishonasiz. Kimligini sezyapsizmi? Sezvamiz. Kim ekan? Ustozlarimizdan bittasi-da. Xo'sh, qaysi biri ekan? Qayoqqa qarab yurak ko'proq uryapti? Uryaptimi? Oqqoq bo'lib. Oqqoq bo'lib uryapti. Oqqoq. Siz tomonda qanaqa bo'lyapti? Menga barda o'kim. Sizga kelishib olganmisizlar? Pishtiga pishdi. Oqqoq. Xo'sh. Nima? O'zim. Xullas kalom qizlarimiz ballarni aytib o'tishdi. Fikrlarini bildirishdi. Umumiy ballar hisoblanganda tarozi palla Feruzaxon tomonga oqdi. Baribir ham ustozlarda. Shundoq ekan, muborak bo'lsin. Qabul qilib olasiz. To'g'risini aytdik, kim edingiz? Voy. Voy, nima degani bu? Kutgan edim deb ayta olmayman, bu anaqa bo'ladi, lekin oxirigacha ishoninglar, oxirigacha mana bu haqiqatan ham reality show. Oxirigacha hech kimga qizlar bir-biriga necha baho qo'ygan etmadi. Aytishmadi. Hech kim hattoki redaktorlar, hattoki operatorlar, hech kimga kimga necha baho qo'ygan, o'zimizcha ballarimizni hisoblashga umuman bu yerda imkon ham bo'lmasgan, hammasi sir tutiladi. Haqiqatan ham reality. Men bilmadim. Hozir endi har xil bo'lishi mumkin o'yinda. Bu eng munosib yutsin degan edim, bilmadim endi. Munosibsiz. Demak, sizni munosib deb hisoblashgan, munosib deb topishibdi. Aynan bugun siz 17-mavsum Olov pazanda loyihasini Olov pazandasi bo'ldingiz. Chin qalbimizdan tabriklaymiz. Bu qizlarimizni tanlovi edi. Baholarni ular qo'yishdi. Va albatta, ko'rsatuv davomida dushanbadan jumagacha bo'lgan vaqt mobaynida biz bilan birgalikda bo'lgan kuzatuvchilarimiz uchun alohida rahmat deymiz. Ular ham qaysidir ma'noda ballarni biz bilmasak ham bilib turishdi. Shunday ekan, va albatta ishtirokingiz uchun sizga katta rahmat degan holatda ishtirokchilarimiz uchun ham sevimli kanalini sovg'alari bor. Demak, topshiramiz. Rahmat, katta qora. Kitob qoldi shu yerda. Aziz sevimli kanalimiz, sevimli muxlislari, bizda kayfiyatlar a'losin. Biz demak, 18-chi mavsumda 18 yoshli qizlar bilan ko'rishdik. Tayyor. Salomat bo'ling. Endi sog'inamiz-ku, endi bu ko'rsatuv. Qani ham shu odamlar tugamasin. Zo'rlab iklaymiz.